İçki işler baş başkarması xodimlari tomonidan yo'l harakati xavfsizligi targ'iboti tadbirlari doirasida poytaxtimizning Sergeli tumanida yo'l transport hodisalari yuzasidan profilaktik suhbat o'tkazildi. Uning tafsilotiga o'tishdan avval quyidagi lavhaga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Mana bu tasvirdagi avtomobillarning ahvoliga e'tibor bering. Ushbu transport vositalarining haydovchilari mast holda bo'lishgan. Spirtli ichimlik ta'sirida avtomobilni boshqarish naqadar ayanchli oqibatga olib kelishini tasavvur qilish qiyin emas. Mana yaqqol misol. Nexia rusumidagi avtomobil o'z yo'nalishida katta chorrahaga yaqinlashadi. Yon atrofi bo'sh. Uning ortidan kelayotgan Honda Accord rusumidagi avtomobil haydovchisi esa vaziyatni o'nglay olmasdan yo'l transport hodisasini sodir qildi. Endi narkologik dispanserdan olingan izohsiz kadrlarga e'tiboringizni qaratamiz. Agar gapim doimimizni to'rtishi. Ma. Keldingiz bor. Homiladorni 3-chiga to'zdim. Lekin ma. Haqiqatni gapiraman. Guvoh bo'lganingizdek, spirtli ichimlik iste'mol qilgan kishi rul boshqaruvida bo'lsa, qay ahvolga olib kelishini anglash qiyin emas. Olchazor mahallasida o'tkazilgan profilaktik tadbirda ma'lum qilinishicha, Azizbek ismli fuqaro 2021 yil 18-yanvar kuni soat 23:30larda Lacetti rusumli avtomobilni mast holatda boshqargan. U sud tomonidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 131-moddasi 1-qismi bilan aybdor deb topilgan. Ushbu qoida buzarlik mazkur kodeksga ko'ra, transport vositasini boshqarish huquqidan 1 yil 6 oydan 3 yilgacha muddatga mahrum qilib, bazaviy hisoblash miqdorining 25 barobari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi.